Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holatda sizlarga ajoyib bir yangilikni eslatib o'tishga harakat qilamiz. Ko'rishingiz mumkin, bizda sotuvda tayyor bo'lgan Roewe M7 modeli ko'rishingiz mumkin. Bu modelni ko'pchilik savol beryapti, qayerdan olsak bo'ladi? Savollar ko'p tug'ilyapti. Kelishingiz mumkin. Mana bizda oxirida manzilimizni aytib o'taman. Undan tashqari bizda BYD Chazor, Dongfeng AP008 hamda Soueast S09 modellari sotuvda tayyor turibdi. Kelasiz, to'lov qilasiz hamda mashinalar egasi bo'lasiz, olib ketasiz bir kunda. Undan tashqari bizda Deepal S07 modellari full komplektatsiya hamda BYD Yuan Pluslarimiz bor. Dongfeng AP008larimizni oq va qora, salon ichi qora, оранжевый, qanaqasidan desangiz barchasidan bor. Barchangizni kutib qolamiz. Manzilimiz XBK chorrahasidan kelishda moshina bozor chorrahasiga yetmasdan, mana ko'rishingiz mumkin. XBK chorrahasidan kelishda moshina bozor chorrahasiga yetmasdan Shinaray avtosalonining yonida. Hozirda avtosalonimizda remont ketyapti. Hali ochilganimiz yo'q-u, lekin ko'chadan turib savdoni boshladik. Bemalol kimga qandaydir savol bo'lsa yoki qaysidir model yoqgan bo'lsa, kimdir xarid qilmoqchi bo'lsa agar, pastda raqamlarimizni qoldiramiz. Xohlasangiz telefon qilib, xohlasangiz kommentariyada sizga qaysi model yoqsa o'shani yozib qo'ysangiz ham biz sizga aloqaga chiqib, barcha ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz.